Assalomu alaykum qadirdonlar. Universal mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari, mana bugungi mavzuimiz shiferlar haqida bo'ladi. Ya'ni shiferlarning narxlari bilan hozir bir chekkadan tanishtirib chiqamiz. Quvasov chek, Namangan shiferlari va boshqa shiferlar. Adresini tushuntiraman. Namangan shahri 8-mart ko'chasida joylashgan Shamshiboy nomli kattakon bozor bu yer. Xo'p, videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edik. Qani unda boshladik. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat, Alloh taolosi. Mana shiferlar sizdanmi? Bizdan, bizdan. Xo'p, qanaqa shiferlar bular? Bular Namanganniki. Namangan shiferlari. Qatti-qattiga bir Namangan nomer 1 degani bu. Nomer 1 shifra sinmaydi deganimi? Sinmaydi, kafolati 5 yil. Kafolati 5 yil. 5 yil. Nechiga nechi bu? Biri 13, biri 74. Sal kam 2 kvadrat da. Ha? 1.74 mi? 1.74. 2 kvadrat sal. Sal kam 2 kvadrat. Ha, donasi 36 ming so'm. Bir donasi 36 ming. Agar ulgurji dostavkasi bilan. Ulgurji ko'proq olaman desa-chi? 36 ming dostavka. Dostavka Namangan shahri bo'yicha? Namangan shahri ichi bo'yicha. Ha, tumanlargacha. Tumanlarga kirishilgan holat. Aha, tushunarli. Keyingi shiframiz qanaqa? Bu Everest. Do'stlar, mana Everest nomli shifr. Qayerdaki bu? Axtachida chiqadi, Everest. Bular 15 yil garantiya. 15 yil garantiya. 15 yil garantiya. Nomer 1da bu emas, bu ekan-ku. Bu yo'q. Istimolchilarning talablariga har xil bo'ylab beraveramiz, qaysidan bilsa. Everest nechiga necha? 1.14, 1.74. Razmer 1 xil. 2 kvadrat. 2 kvadrat. Nechta donasi? Bular bu ham 37 ming. Bu 36 ming, bu 37 ming. Ha, bular ham dostavkasi bilan. Dostavkasi bilan. Tushunarli. Xo'p, aka, mana bu shiferlar qanday? Quvasoy. Quvasoy. Quvasoy chekmi, Quvasoymi? Quvasoy o'zi. Quvasoy o'zi. Xo'p, qancha ekan bular? Bular 38 ming so'm. 38 ming so'm. Pishiqmi bular? Bular 5 yil garantiyasi. Sizlar yetkazib beruvchimi, qanaqa dealermisizlar? Biz dealermiz. Dealer, ha? Dealer. Yetkazib berasizlar. Yetkazib beramiz, dastlab. Vodiylar bo'yicha. Vodiy bo'ylab. Bular qanaqa bular? Bular Everest. Hop. Bu Dalina Grand degani. Qanaqa? Dalina Grand. Qayerniki bu? Bu ham Farg'onaniki. Farg'onaniki? Xo'p, endi bu qancha ekan donasi? Donasi 38 ming bu ham. 38 ming so'm. Sizda qarang. O'zingiz tanishtirib ketavering, bu shunaqa shifr, narxi shunaqa, kvadratda 2 kvadrat. Siz stop, pauza berganingizda aka, Dalina Grandga keldingmi? Aha. Bo'ldi, Dalina Grandda yuring. Aha. Xo'p. Bu Aziya degani? Qanaqa? Quvasoy Aziya degani? Popda chiqadi, o'zimiz popda Namangan, Namangan viloyati pop tumanida. Bu ham dostavkasi 36,5 ming so'm. 36,5 ming so'm. Ya'ni Namangan shahri bo'yicha dostavka. Namangan shahar bo'yicha. Dostavka deganingizdan keyin Namangan shahri bo'yicha bisplatmi, to'g'rimi? Ha, bisplatmi. Tumanlarga pullik. Tumanlarga kelishilgan holatda. Tumanlarga yana pullik kelishilgan holatda. Ha. Xo'p, endi bunisi qanaqa? Bu ham grant degani? Ha, xudo xolisi, bu ham o'sha 36,5 ming so'm. Namangan bo'ylab dostavka ichida, tumanlarga kelishilgan holatda. Tushunarli. Xo'p. Namangan Sherbuloq bu. Sherbuloq, Namangan shahri ekan. Ha, Namangan shahri Sherbuloq. Sherbuloqdan chiqar ekan. Bular 33 ming so'm. 33 ming so'm. Bir donasi 33 ming so'm. Bir donasi 33 ming so'm. Shifr yaxshi shifr, ha? Ha, shifr yaxshi. Lekin arzonroq ekan. Arzonroq. Endi yo'l kira arzon bo'lgani uchun yo'q. Tushunarli. Keyingi bular bo'ldi, bular. Mana u leasing bonus, Namangan bonus. O'zimiz yaxshi bu ham 5 yil garantiya bo'lsam. Hozir hammasiga 5 yil kafolat berishadigan. Hamma shiferlarga? Ha. Ya'ni qanaqa holatda tosh bilan sindirmasa, o'zidan o'zi tosh bilan sindirmasa, hop. O'sha daraxtlardan keyin, ha. Shifer o'zidan treshinni bo'ladigan bo'lsa, tomda turib, u holatda to'laymiz. Endi qarang, eng yaxshi shifr qaysini tavsiya qilasiz? Hammasi o'zi raqobat kuchliligicha hammasi zavod to'layapti hozir. O'shandan bir ichida qaysidir bir xadovoy ketayotgandir? Yo'q, hammasi xadovoy. Quvasoy xadovoy, Namangan, Everest. Ha, 33 ming so'm deganingiz ham xadovoy. Bular 33 ming so'm, ha, endi olishyapti buni ham endi holatga qarab. Tushunarli. Hozir biz yana qanaqa shifr kutyapti? Boshqa marka. Bo'ldi, bu yo'q tugadi. Tugadi? Boshqa shifrlar yo'q, faqat mana shular, ha? Shular. Xo'p, azizlar, mana shifrlarni ko'rdingiz. Mana shu shifrlardan xohlagan vaqtingizda sotib olishingiz mumkin. Ekrandagi nomerga telefon qilgan holatda yoki Shamshiboy bozori kelasiz. Xo'p, biz jivo holatda ham aka ekranda nomer so'rayapti, jivo holatda. 93 777 7100. Tushunarli. Davom etam. 94 li? Yana bitta nomer? Ha, 595 7070. Bo'ldi, ana bu yerda ham nomer turibdi, mana shu nomerga telefon qilishingiz mumkin.
Biz esa temirni hozir ko'ramiz, temir setkalarini tomosha qilamiz, ya'ni o'shalar narxini o'rganamiz. Shifrdan so'ng mana bu yerda setkalar bor, mana qarang, yonma-yon shifr bilan biz mana shu setkalarni o'rganamiz narxlarini. Voy, xormang, qalaysiz? Yaxshimisiz? Xo'p, qarang, mana shu setkalar bilan tanishtiring-chi, nech pul ekan? Qanaqa ekan razmeri? 3 metrga 1 metr. Ha, 3 metr uzunligi 3 metrga 1 metr. 1 metr ekan. Orası 15'ki 15. 15'ki 15. 15'ki 15. Sıma 2'li. 0'likki. Ha. Hı-hı. Bu size aşkıya koyuladı. 13 bin somdan donası. Osmanlı şesetken bir donası 13 bin som. Şunlar ha. 13 bin som eken. Yakşı. Hop bana bunlar için. Bunlar bir bana 20'ye 20. 3 metre 1 metre. Orası 20'ye 20. 11 bin som. 11 bin som eken. Ha. Bunlar hamısı kol yasalgın. Ha. Bana bunlar zavodsko şekilde. Ha bunlar. Osmanlı. Bana bu yerde var eken. Ama yaşlı, kuruyla da. Hop, bu niçili? Sımı üçlü, 180 ge, 2 metr. Doğunası 135 bin sonunda. 180 ge? 2 metr. 2 yarım metr. 2 yarım metr eken? Sımı üçlü. Sımı üçlü eken, neç bile kendiniz? 135 bin. 135 bin sonunda bana şu bir doğuna optum değil, narıkta köprü ölüsü, 130 bin veremez. Yani eğer köprü olmamış olsayız, 130 bin sonunda veririz. Su yap koyayım hala. Endi qaysi setkani ko'ramiz? Biz hozir yana ko'rishimiz kerak. Xalqni tanishtirish maqsadida narxlar bilan. Mana bu qanaqa? Bir xil. Bir xil. Hozirgi bilan bir xil. Rangi boshqacha. Ha, rangi boshqacha. Ismlarimiz bor. Yuringchi ismlarni ko'raylikchi. Mana oldin yuravering. Armaturalar sizdan? Armaturalar. Xo'p, mayli, simdan boshlaylik. Mana simlar qanchadan? Bu nechiga nechi? Qanaqa? Mana 70 ga 20.